Joylaringni obod qilgin. Olgan Olimboyni ham har doim qo'ralarni mana shu toylarday to'ldirib, qo'ralar tuyalarday to'ldirib, ko'nglini har doim martabasini ulug' qilib bergin. Hech qachon Alloh har doim yo'lingni bersin. Payg'ambarimiz otlarni, karvonlarni, yo'llarini berib, yiqilmay, surilmay, har doim sog' salomat dunyo turguncha tur. Bolalaring, nevara chevaralaring baxtiga har doim soyabon bo'lgin. Trendni ham nasib qilsa, Xudo xohlasa, trend ham senga yo'lingdan. Mana trend. Nasib qilsa, choptiray, bir davrlarda bolalaring bilan birga uloq chopishlar har doim nasib qilsin. Omon bo'l. Biz rozimiz sendan. Mehnatingga, bergan rizqingga, hamma bergan qilgan yaxshiliklaringga rozimiz. Amin. Allohu akbar.